Maşallah. Bor mana ishqivoziga. Eng so'nggi partiyamizga akalar haqiqiy qilla rangidan dedi, o'shunaqasini olib qo'ygan ekanlar. Keldi mana. Bugungi videoyimizga chiroylisidan keldi akalar. 3-partiyamizga toza kashtan elita variantidan bir qo'rasidan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube kuzatuvchilari, chorva qo'y va mana bunday barra qo'zini, zo'rini, haqiqiy originalni, tozasini ishqibozlar. Qadrli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab, like bosib, kommentda chiroyli fikrlarni qoldirib turasizlar. Sizlarga mana bunday bir 2-3 partiya yaxshi shu qo'zini haqiqiy zo'rlardan katta variantlarini akalar, pul arzon qilib chiqarib beramiz. Xudo xolosani. Bu qo'ylarimiz Namangan tumani akalar, o'sha arzonchilar, optimchilar qishlog'i yig'ilgan. Tepaqo'rg'on qishlog'i turibdi akalar. Qo'ylarni qaranglar. To'ttasi ham qo'chqor aka. Xudo xolsa bu qo'ylar akalar o'zimdan amaki, men Zafarjon akamniki. Zafarjon aka, o'zingizsiz, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yaxshilarni olib kelib qo'yiladi. To'tta qilib chiqaramiz. 3-4 partiyacha qilib chiqaramiz. 20 tacha qo'zimiz bor. Xudo xolsa akalar, kim qanaqa qo'y izlab yurgan bo'lsa, hammasidan chiqadi. Hammasi zo'r ekan. Xudo xolsa. Ha, to'tta, ikkita olaman degan akalarimizga xillab akalar videoni oxiriga ko'rib tursangiz chiqarib beramiz. Chiroyli qilib. Qo'ylarni qaranglar. To'talasi ham qo'chqor jonivorlar. Ozgina qilib, kallarni yegib olib, charchog'i borligi baribir bilinyapti. Hammasi qo'chqoradilar. Ikkita kashtan, bitta sariq, bitta ola bulasini ekan. Aytishadi-ku, ola boqding, bola boqding deyshadi akalar, bitta shunaqasini ekan. Jonivorni qaranglar. Haqiqiy sifat ekan ikkalasi. Dumbalar asosida o'ta ham kelishgan ekan jonivor. Mana. Qo'ylarni qaranglar, jonivorlarni. Chiroyli qilib, xudo xolsa narxini ham chiqarib beramiz. To'talasi ham qo'chqor. Bir joyda olaman degan akalarimizga chiroyli qilib yetkazib olib beramiz. Bormi ishqivozi? 65 chiqarsa kerak. Bo'ylari 65. Yoshlari bor 4 oylik bo'lsa kerak a? 4 oylik haqida. 4-5 oylik bo'lsa kerak. 4-5 oylik jonivorlar. Akalar olgan odam chiroyli barakasini topaveradi. Qo'ylar chunki yemini yeb turgan qo'zilar. Xudo xolsa Yem berib oqshom. yem hashasi chiroyli yo'radi. Quloqlari butun. Akadan olib qo'ying. Kelajagi bor. Xudo xolsa olgan pulingizni chiroyli oqlaydi, olgan pulingizga pul qo'shadi. Yosh narsalar asosan. Jonivorlar. Hozir charchog'i borligi bilinyapti. Buloq qachon bo'ldi aka kelganiga? Kecha keldi. Kecha kelgan. Ha, kecha keldi. Nega ozgina charchog'ini chiqarish kerak. Keyin ko'zga ko'rinadi jonivorlar. Charchog'i bor. Yebishlari zo'r. Bu Zo'r ekan, ko'rib. narxi nima deymiz Zafar aka? Chiroyli qilib. Bo'ladigan qilib aytib ketaveramiz, haligisi yo'q. Aha, to'ttasini bir joyga olg'onga. Bo'lsa 4 dan o'tib beramiz. 4 million so'mdan o'tib beradigan joyi bor. Bu o'tib beradigan joyi qanaqa Zafarjon aka? Bo'ladigan qilib aytib qo'ying. Chiroyli qilib aytaver. 8 dan qilib berishaveradi. 200 mingdan to'ttasiga 800 ming o'tib beraveramiz. 38 dan. Endi biz ham bir obunachilar bo'lib bitta so'rab qolmanda. Aytganimni so'raganda aybi yo'q, endi siz aytganingiz 3,5 emas 3 million 600 dan berilsin. Arzon chiqayapti har safar. Qo'zlarni zo'rlarini olib kelyapsiz. O'tgan safar to'xli chiqardik. Qarang. Qo'zlar bo'yvasi ham zo'r, kelishgan, ketlari ham. Jonivorlar yaxshi ekan. Qo'llari ham butun. Ekiz ehtimollar ham bor ekan. Nima deysiz? 3 million 600 dan. Yo'q. 38 dan bo'lsa bir joyga chiqarib beraylik. Hop, 38 dan demang Zafar aka, 3 million 700 dan bo'lsin. 4 millionga 300 ming so'mdan kam bo'lsin, shunda ham qancha? 100 dollar kam bo'lar ekan. Bo'ldi. Bir joyga bo'ldi, bor. Ha, 3 million 700 ming so'mdan. 700 ming so'mdan bir joyga. Akalar alohida turaverasizlar. Xudo xolsa puliga oqlaydi, tavsiya qilaman akalar. Yaxshi narsalar. Olgan odam chiroyli barakasini topadi. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa aloqa chiqarsa, biz keyingi partiyani ko'rsatamiz akalar. Bugun hammaga qo'y yetadi, xudo xolsa. Alohida turaverasizlar 24 soat. Olgan odamni xudo xolsa chiroyli yuzini yorug' qiladigan qo'ylar. Qo'ylarni qarang. Jonivorlar. To'ygan qo'zni. Sutga to'ygan haqiqiy ayoq polvonni deydi-ku. 50 qo'ylar ekan jonivorlar. Oyoq qo'li uzun. Qo'yni ajratsa ko'rinaveradi aka. Endi mayda hozir qanday bo'ladi? Hozircha charchoq. Mana jonivorlar qaranglar. Suyagi katta qo'zilar. Haqiqiy zo'r. Alloh qilib turaverasizlar akalar. Biz keyingi partiyani ko'rsatamiz. Jonivorlarni qaranglar akalar. Xudo xolsa bu yog'ini ko'klamga ham kirib kelyapti akalar. Shunday bog'ni ichiga qo'yib yuborsangiz o'zidan hademay bir rosa katta o'q qiladi akalar. Pullaringga pul qo'shadigan variantida. Xo'p, soni 6 dona ekan Zafar aka. Xo'p, nechta qo'chqor, nechta sovliq bu? Urg'ochisi bor, sovlig'i. Ikkita urg'ochi. 4 ta qo'chqori. 4 ta qo'chqori bor akalar. Mana. Jonivorlarni qaranglar. Xudo xolsa hammasi o'sha
nima deydi? Kashtan qo'zlar ekan, xudo xolasa. Simjun elita variantidan ekan. Urg'ochini qaranglar, polvonligini. Sifat ekan haqiqiy qo'y. Videoda qanaqa ko'ryapman akalar, lekin olgan pulingizni chiroyli oqlab, xudo xolasa ertaga sizni ham xursand qiladi. Biroq qo'ying bormi desa, mana qo'yim deb ko'rsatsangiz akalar, ertaga chiroyli daromad qolsa bo'ladigan narsa deydi-yu. Ana turgan puldan foyda yo'q. Narx arzon chiqyapti akalar. Bitta qo'ydi puliga ikkita, uchta bo'lib ketyapti boyog'i. Ularning narxi birinchi partiyadan ham yengilroq bo'ladi xo'sa. Partiya qo'yib chiqaraveramiz akalar, yengil qilib chiqaraveramiz. Soni 6 dona, ikkita sovliq, 4 ta qo'chqorcha. Qashtanni qarang, janovorlarni. Bormi ish qilyapmiz mana. Bir qo'ra qilib tashlab boqaman degan akalarimizga. Ana janovorlarni qaranglar. Titik qo'zlar, yem hashasi to'xtatmay yuradi, xudo xolsa. Hozir kepak bilan boqsangiz ham akalar sizlarda daromadga tiqib yuboradi, xudo xolsa. Bitta ishingiz deta kamingizga ehtiyot kerak yo'q bo'lsa ham tars sotsangiz akalar, katta kamingizda chiroyli qilib bitta beraveradi janovorlar. Bularni ham bo'ylari 65 atrofida chiqaradi. 60 pilis. Bular 60 pilisga. 65 ham chiqarsa kerak. Bular yosh bir 3-4 oylik. Bular shu partiyadan birisida bo'y qilib ajratdik. Shu xillab akalar. Hamma o'zini stilda qo'yib borib, o'shana qilib akalar ajratib chiqaryapti. Kimga ma'qul kelsa, aloqa chiqarasiz, narxi ham arzon bo'ladi. Buni narxini nima deymiz, Zafar aka? Buni bo'ladigan joyi anigisi yo'q. 3 million 600 ming so'mdan uylarigacha dastavka qilib beramiz. 3 million 600 ming so'mdan. Bir joyga 4 tasi ham, 6 tasi bir joyga. Gap yo'q. Aloqa chiqarasiz akalar. 3 million 600 ming so'mdan 6 tasiga akalar. Xudo xolsa olgan odam mana chiroyli barakasini topsin, ertaga xursand bo'lgan aloqa chiqsin. Buni o'tib beradigan joyi bormi yo taqalganmi Zafar aka? Agar oltita bir joyga bo'lsa, ozgina xayri bor. Siz sunnatiga o'tib beraverasiz-da, barakasiga. Gap yo'q. Akalar. Qo'ylar ham zo'r ama. Yaxshilar yaxshi ekan, xudo xolasa. Qo'ylar arziydi deb olgan pullariga. 3 million 600 ming so'mdan. Akalar hali bunaqa narx chiqqani yo'q. 4 million 200. Eng arzonchiman degani ham 4 million 3 million 800 ming chiqarishyapti akalar. 3 million 600 ming. Ongana. Ayda yo'q. Xo'sh mana sezon boshlandi akalar. Sezonni boshida har doim o'zi arzon bo'ladi akalar. Olgan olib qo'ysangiz chiroyli barakasini qilaverasiz, xudo xolasa. Obuna bo'lib, like deb bosib tursangiz, shunaqa zo'rlardan chiqarib turaveramiz. Biz keyingi partiyani ko'rsatamiz. Keldi mana akalar. Sizlar istagan qo'ylar keldi mana. Bugungi videoyimizga chiroylisidan keldi akalar. 3-partiyamizga toza kashtan elita variantidan bir qo'rasidan narxi sut ekinda. Tash tovuq narxida akalar. Oddiy bitta tug'ilgan akalar 3-4 kunlik. Mana shunaqa mashg'ullar ham 3-4 kunlik bo'lsa, bir haftalab yo'q bo'lsa 100 dollar, 200 dollar ketyapti. Bu narxini ko'rasizlar akalar. Sinib chiqadi. Bir 3 oylik atrofidagi qo'zlar bular. 3 oylik atrofidagi akalar barra qo'zlar. Janovorlarni qaranglar. Bormi ish qilyapsiz mana? Shoshiling aloqaga chiqing aka. Siz bobidan keldi mana. Ayda-bayda yo'g'idan. Bitta ayba akalar chicha pardozi berilmagan. Chunki bular kechqurun yetib kelgan. Sira shu xalqimizga akalar taqdim qilib chiqaryapmiz. Mana janovorlar. Qo'ylarni qaranglar. Bormi ish qilyapsiz mana? Bir qo'ra qilib boqaman degan akalarimiz. Janovorlarni qaranglar. Bu nechtasi qo'chqor, nechtasi tovliq? Ikkita qo'chqor. 6 dona urg'och. Akadan haqiqiy 3 taga bitta qo'chqor aka. O'zidan ko'payiraveradi jonivor. Dumba razrezlari o'ta ham kelishgan ekan. Qo'chqor dumbasini razrezini qarang. Janovorni. Sifat ekan qo'zilar. Bitta qo'yda ovqatiga 3 tasi to'yadi akalar. Ikkita qo'yda ovqatiga bash tamasi to'yib qoladi. Olsangiz 5 oylik, 4 oylik. Bir 4 oy 5 oylikka 4 oylikka olarasizlar akalar. Dumba razrez, oyoq uzunligi, to'g'risi tuyoqlar tikka istagan tuyoq. Siz idealingizdagi qo'yda bo'ylayman. Bormi ish qovoziga sotiladi akalar. Duo qilib eslab yuraman degan akalarimiz shuni aloqa chiqsin, ishlari bitadi. Bitta katta bog'i bor ekanmiz, bo'lsa kichkina qo'rangizda ham ikkita qo'y unida ham turaveradi janovorlar. Xo'sh ana. Tez kunda katta bo'lib qoladi. Olib qo'ying, arzon narxga kelganda shoshilib aloqa qilasiz. Bu narxini qanaqa nima deymiz? Bo'ybasini aytadilar. Bo'ybas 60. Bo'ylari 60, 3,5 minut berasiz. 3,5 minut beramiz. Nech puldan o'tib berasiz? Dangal aytib qo'yavering. 100 minut beramiz. Hop, 8 tasiga 800 ming bo'ladimi? 800 minut beramiz. Yana chiroyli qilib siylab bering. Qiladigan joyi qilaylik. 3 million 300 ming so'mdan bir joyga ketaveradi. 33 million 300 dan, ha? Vodiy bo'ylab dastavkasi ham tek.
Yana bormi yo bo'ladi? Yo'q, bo'ldi. 3 million 300 ming so'mdan ha? Bizga foyda qolmayapti. Gap yo'q. Akalar, 3 million 300 dan chiroyli narx bo'ldi akalar. Bor mana aloqa turaverasizlar. 3 million 300 mingdan ketdi bir joyga. Vodiy bo'ldi, dastlabkasi besplatniy. Toshkentgacha ham qilib berasizmi yo? Toshkentga jicha qo'shib berishadi. 50 ming ketmadi. Ha, bor. 3 million 350 ming so'mdan Toshkentgacha ketaverar ekan, vodiy bo'lib 3 million 300 mingdan. Allohga chiqqan odam yutadi xudo xolsa bugun. Like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Oxirgi partiyamizga juda ham zo'rlardan bor. Bir jup akalar sizlar istaganimdan bor. Mana like-ni bosgan odamlardan Alloh rozi bo'lsin. Aloqa qilaverasizlar akalar. 3 million 300 ming so'mdan ketdi bir joyga. Inshaalloh. Bor mana ish quvosiga. Eng so'nggi partiyamizga akalar haqiqiy tilla rangidan dedi, o'shanaqasini olib qo'ygan ekanlar. Biri qo'chqorib, seriyozlikni qaranglar qo'ydi. Biri qo'chqorib, biri sovliq. Mana shu orqada turgani sovliq ekan. Sovlig'ini egizat umrlari ham bor ekan. Bitta kichkina akalar qo'ramas kata-kata shaq qo'ysangiz ham ko'paveradigan variantlar. Xo'p, ertaga qo'rangizni qo'yga to'ldirib yuboradi. O'zidan ko'payib yuraveradi. Biri qo'chqorib, biri sovliq. Quloq boshlari haqiqiy butun ekan jonivorlardi. Bular yosh oyligi qanaqa Zafar aka? Ular 4 oylik. 4 oylik, a? 4 oylik. Jonivorlar qarang, yeb ichishlari zo'r. Zo'r ekan janobi. Haqiqiy dadal qo'zlar ekan akalar. Bo'ylari ham 70 atrofdagi orasida 65 plus. 65. Ha, 65 ga so'radi. Lekin zo'r Qo'ydi qaranglar akalar. Og'a odam chiroyli barakasini topaveradi. Haqiqiy sifat ekan qo'ylar, klass deydi-yu. Og'a odamni havasini keltiradi. Bitta odamga ko'rsatsangiz ham zo'r olibsan deydi xudo xolsa. Qo'yda chiroylisini boqyapsizmi? Zo'rini boqasiz, chiroyli narxga beriladi. Og'a odam ham chiroyli barakasini topadi. Yepishi zo'r, sog'liklari joyida. Buni narxini nima deymiz? 7,5 qo'yaylikmi Islomjon? Yo'q, 7,5 demayman. Sen yengil qilib qo'yib bering. Hamma qo'y yengil bo'lib chiqyapti. Bo'ladigan joyi 72 ga dastlab 7 million 200 ming so'mga. 3 million 600 dan. 3 million 600 ming so'mdan. Haqiqatan bitta qo'ydi puli haqiqiy akalar. 3 million 600 ming so'mdan. Bormi ish qivozi? Sirrat aloqa chiqarasiz. Jonivorda qaranglar, mashalloh. Haqiqiy o'zim ham ish qivozi bo'ldim qo'ylarga. Garbunisini qarang jonivor. Muammo sug'oyga olib yemashagan chiroyli berib boqsangiz bo'ldi ekan akalar xudo. Aloqa chiqarasizlar akalar. Bu oxirgi partiyamiz edi. Like-ni tirs bosib kanalga obuna bo'lib akalar. Xudo qo'llab-quvvatlaganlardan Alloh rozi bo'lsin. Xudo kanalimiz rivoj uchun obuna tugmachasini bosib qo'ying. Chiroyli video obzor qilishga to'xtamaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin.